o'ninchi sinf biologiya ikkinchi mavzu hayot mohiyati va tiriklikning xususiyatlari hayot mohiyati biologiya fani taraqqiyoti davomida juda ko'p olimlar hayotga ta'rif berishga harakat qilishgan hayot biosferani hosil qiladi va o'zgartiradi hayot tirik organizmlarda hayotiy jarayonlarning sodir bo'lishi hayot bu tirik organizmlarning issiy axborotni avloddan avlodga o'tkazish orqali o'z o'zini barpo etadigan jarayon hayotning mohiyati juda keng tushunchadir volkenshteyn ta'rifi bo'yicha yerda mavjud bo'lgan tirik organizmlar biopolimerlar oqsil va nuklein kislotalardan tuzilgan ular o'z o'zini idora etadigan yarata oladigan ochiq sistemalardir mazkur ta'rifga ko'ra tirik organizmlar tashqi muhitdan kerakli oziq moddalarni qabul qiladi keraksiz mahsulotlarni ayirib chiqaradi nuklein kislotalarda kodlangan irsiy axborot asosida oqsillar sintezini amalga oshiradi ekologik muhitda o'sib rivojlanadi va ko'payadi hayotning asosiy xossalari har bir tirik organizm bir biri bilan chambarchas tartibli munosabatda bo'lgan tuzilmalardan tashkil topgan yaxlit tizim sistema bo'lib o'ziga xos ya'ni anorganik tabiatdan farq qiluvchi xossa va xususiyatlarga ega kimyoviy tarkibning birligi barcha tirik organizmlar tarkibiga kiruvchi kimyoviy elementlarning 90 foizdan ortig'i asosan to'rt xil uglerod kislorod vodorod va azot elementlaridan tashkil topgan bu elementlar barcha tirik organizmlar tarkibiga kiruvchi organik birikmalar masalan oqsillar nuklein kislotalar lipidlar uglevodlarni hosil qiladi strukturaviy tuzilish birligi barcha tirik organizmlar hujayradan tuzilgan bo'lib hujayra tiriklikning tuzilish funksional va rivojlanish birligi hisoblanadi ochiq sistemaligi barcha tirik organizmlar muntazam ravishda tashqi muhit bilan energiya va moddalar almashinuviga ega bo'lgan ochiq sistemadir moddalar va energiya almashinuvi barcha tirik organizmlar va tashqi muhit o'rtasida doimo moddalar va energiya almashinuvi sodir bo'ladi moddalar va energiya almashinuvi oziqlanish nafas olish ayirish kabi jarayonlarni o'z ichiga oladi moddalar va energiya almashinuvi tufayli o'zgaruvchan tashqi muhit sharoitida tirik organizmlar kimyoviy tuzilishi va tarkibining doimiyligi ta'minlanadi o'z Öz, o'zini yangilashi organizmda sodir bo'ladigan moddalar almashinuvi jarayonida biomolekulalar hujayra va to'qimalarning doimiy yangilanishi sodir bo'ladi o'ziga o'xshaganlarni yaratish ya'ni ko'payish xossasi tirik organizmlarning ko'payishi nuklein kislotalarda mujassam bo'lgan irsiy axborot asosida sodir bo'ladi o'sish va rivojlanish antogenezning ma'lum bosqichlarida tirik organizmlar genetik axborotlar asosida o'z tuzilishini saqlagan holda miqdoriy jihatdan ortadi ya'ni o'sadi hamda ularda yangi belgi va xususiyatlar shakllanishi rivojlanish kuzatiladi rivojlanish tirik organizmlarning ma'lum qonuniyatlari asosida o'zgarib borishidir individual rivojlanish antogenez va tarixiy rivojlanish filogenez kuzatiladi organik olamning tarixiy rivojlanishi evolyutsiya deb yuritiladi o'z Öz, o'zini idora qilish tashqi muhit sharoitlarining muntazam o'zgarishiga qaramay tirik organizmlar tashqi va ichki tuzilishi kimyoviy tarkibi fiziologik jarayonlarning doimiyligini saqlash ya'ni gomeostaz xususiyatiga ega ta'sirlanish ushbu xususiyat tirik organizmlarning tashqi muhit ta'sirlariga javob reaksiyalari orqali amalga oshadi irsiyat va o'zgaruvchanlik tirik organizmlarning o'z belgi va xususiyatlarini nasldan naslga o'tkazish xossasi irsiyat yangi belgi xususiyatlarini namoyon qilishi o'zgaruvchanlik hisoblanadi o'zgaruvchanlik tufayli esa tashqi muhit ta'sirlariga tirik organizmlarning moslashuvchanligi ortadi yuqorida keltirilgan xususiyatlarning ayrimlari notirik tabiat uchun ham xos bo'lishi mumkin masalan tuzli eritmalarda kristallarning hajmi va massasi ortadi yonayotgan shamdan energiya ajraladi lekin bu jarayonlarda gamiostaz kuzatilmaydi hayotning tuzilish darajalari yerdagi hayot molekula hujayra to'qima organ organizm populyatsiya populatsiya ya'ni ekosistema biosfera kabi turli biologik sistemalar shaklida mavjud ular bir biridan tarkibiy qismlari komponentlari hamda jarayonlari bilan farqlanadi hayotning tuzilish darajalari ma'lum bir tarkibiy qismlardan ya'ni komponentlardan tarkib topgan quyidan yuqoriga murakkablashib boradigan yaxlit biologik tizimlardir hayotning molekula darajasi hayotning molekula darajasini oqsillar nukleon kislotalar lipidlar va uglevodlar kabi biomolekulalar tashkil etadi hayotning molekula darajasida irsiy axborotning saqlanishi ko'payishi o'zgarishi hamda moddalar va energiya almashinuvi bilan bog'liq jarayonlar sodir bo'ladi hayotning hujayra darajasi hujayra barcha tirik organizmlarning tuzilish funksional va rivojlanish birligidir u tiriklikning barcha xususiyatlarini o'zida mujassam qilgan eng kichik tuzilish darajasi hisoblanadi hayotning hujayra darajasi komponentlariga hujayrani tarkibiy qismlari ya'ni membrana xistoplazma va uning organoidlari hamda yadro kiradi bu darajada hujayra organoidlarning tuzilishi funksiyalari bo'linishi hujayrada kechadigan biokimyoviy jarayonlar hujayra tomonidan energiyaning o'zlashtirilishi to'planishi va sarflanishi kabilar sodir bo'ladi hayotning to'qima darajasi to'qima kelib chiqishi tuzilishi bajaradigan vazifasi o'xshash hujayralar va hujayralar aro moddalardan tashkil topgan biotizim hisoblanadi hayvonlarda epiteliy muskul biriktiruvchi va nerv to'qimalari mavjud o'simliklarda esa hosil qiluvchi qoplovchi asosiy mexanik o'tkazuvchi to'qimalar bo'ladi hayotning to'qima darajasida hujayralarning ixtisoslashuvi bilan bog'liq jarayonlar o'rganiladi hayotning organ darajasi organ bu ma'lum tuzilish shaklga ega muayyan funksiyani bajaradigan hamda aniq bir joyda joylashgan organizmning bir qismidir organlar bir necha xil to'qimalardan tashkil topgan bo'lib organning bajaradigan vazifasi to'qimalar faoliyati bilan bog'liq hayotning organizm darajasi organizm mustaqil hayot kechiradigan o'z o'zini idora eta oladigan o'z o'zini yangilay oladigan bir yoki ko'p hujayrali yaxlit biologik tizimdir organizmlar bir va ko'p hujayrali bo'ladi hayotning organizm darajasi moddalar va energiya almashinuvi ta'sirlanish o'sish rivojlanish ko'payish hayotiy jarayonlarning nerv gumaral boshqarilishi moslanish xulq atvor umri davomiyligi kabi xususiyatlarni o'rganadi har bir tirik organizm individ hisoblanib uning evolyutsiyaga qo'shadigan hissasi nasl qoldirish va o'zgaruvchan muhit sharoitiga moslanishdan iborat hayotning populyatsiya tur darajasi morfofiziologik genetik ekologik etologik jihatdan o'xshash kelib chiqishi umumiy bo'lgan o'zaro erkin chatishib nasldor avlod beradigan tur arealining ma'lum qismida uzoq muddat mavjud bo'lgan individlarning yig'indisi populyatsiya deyiladi tur esa ma'lum arealga ega o'zaro erkin chatisha oladigan ayrim belgi va xossalari bilan shu turning boshqa populyatsiyalaridan farq qiladigan nisbatan alohidalashgan populyatsiyalar yig'indisidir hayotning bu darajasi populyatsiya zichligi individlar soni ko'payish tezligi yashovchanlik jinsiy va yosh bilan bog'liq tarkibi kabi belgilar bilan ta'riflanadi hayotning bu darajasida tur doirasida individlar o'rtasidagi munosabatlar populyatsiya dinamikasi populyatsiya genofondining o'zgarishlari tur hosil bo'lish jarayonlari sodir bo'ladi populyatsiya evolutsiyaning boshlang'ich birligi hisoblanadi hayotning biogesennoz ekosistema darajasi hayotning biogeosenoz darajasining elementar birligi har xil turlarga mansub populyatsiyalardir bir biri va atrof muhit bilan o'zaro dinamik munosabatda bo'lgan ma'lum maydonda tarqalgan o'simlik hayvon zamburug bakteriya turlarining yig'indisi biogeseoz yoki ekosistema deyiladi hayotning bu darajasi ekosistemalar strukturasi biotik munosabatlar oziq zanjiri trofik darajalari kabi xususiyatlar bilan tavsiflanadi bu xususiyatlar moddalar va energiyaning davriy aylanishi ekosistemalarning o'z o'zini boshqarishi tirik organizmlarning muhit omillari bilan dinamik muvozanati mavsumiy o'zgarishlar kabi jarayonlarda aks etadi hayotning biosfera darajasi <dərəcəsi> biosfera yerdagi hayotning barcha ko'rinishlarini qamrab olgan tiriklikning eng yuqori tuzilish darajasidir biosfera darajasini tashkil etuvchi komponentlar biogeoseozl hisoblanadi hayotning bu darajasida moddalar va energiyaning global davriy aylanishi insonning xo'jalik va madaniy faoliyati kabi jarayonlar kuzatiladi shunday qilib tiriklikning har bir tuzilish darajasi o'ziga xos xususiyatlarga ega shuning uchun har qanday biologik kuzatish tajribalar va tadqiqotlar hayotning ma'lum bir darajasida olib boriladi o'